2026-yilda achimaydigan, sasimaydigan va zo'r soqqali, sezontalanmaydigan biznes qilaman deganga, bolalar, termonlar soqqali biznes bo'ladi. Ichkariga kiramiz, qadrdonlar, eng zo'ridan mana buni qaranglar. Mana bu hozir to'yxona, undan tashqari baliqxona, hattoki xonadonlarda ham rivojlanib ketgan salfetka ishlab chiqarish biznesi bo'ladi qadrdonlar. Bitta ko'rsating, mana shu bitta rulondan 2400 dona salfetka chiqar ekan. Bir kunda 1,5 ta pachka ishlatishar ekan. Bu degani 6000, 7000, 8000 dona ishlab chiqarsa bo'lar ekan. 4000 ta dona pachkadan 2 million sof foyda qolar ekan. Endi sizlarga apparatlarini narxini yoritib beramiz. O'zbekiston bo'ylab dastavka, ustanovka ichida 5700 dollarga salfetka ishlab chiqaradigan biznesni boshlang. Sezonsiz biznes, achimaydigan biznes bo'ladi. Eng zo'ridan bo'ladi, arzon narxlarda. Endi Xitoyga borib apparat olib kelishingiz shart emas. Farg'onani Bag'dodida 5700 dollar.